Assalomu alaykum muhtaram zamondosh. Bugungi videoroligimiz Rossiya imperiyasining O'rta Osiyoga bosqini haqida. Marhamat, tomosha qiling. Rossiya imperiyasi tashqi siyosatida o'z chegaralarini sharqqa tomon kengaytirish uchun dastlab Buxoro amirligi, Xiva va Qo'qon xonliklari bilan har tomonlama aloqalar o'rnatishga harakat qildi. Bunda eng avvalo xonliklar to'g'risida ko'proq ma'lumotlar to'plash maqsadida o'z elchilarini bu yerlarga jo'natdi. Pyotr I hukmdorligi davridayoq Aleksandr Bekovich Cherkasskiy boshchiligidagi harbiy ekspeditsiya jo'natilgan. Ammo bu ekspeditsiya muvaffaqiyatsizlikka uchragandan so'ng Rossiya hukumatı harbiy istihkomlar qurishga kirishdi. 1718-yili İrtiş daryosi sohilida shunday istihkomlardan 7-tasi qurib bitkazildi. Rossiyaning sayyoh, savdogar, elchilar sifatida yuborgan ayg'oqchilari tomonidan O'rta Osiyoning siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy va harbiy ahvoli bilan birga suv va quruqlikdagi yo'llar to'g'risida ma'lumotlar yuborib turilgan. 19-asrda Rossiya imperiyasining sanoat xom ashyosiga bo'lgan ehtiyojining ortishi ishlab chiqarilgan mahsulotlari uchun qo'shimcha iste'mol bozorining zarurligi, to'qimachilik sanoati uchun arzon paxta tolasi yetkazib beradigan hududga ega bo'lish muammolari O'rta Osiyoning bosib olinishini yanada tezlashtirdi. Shuning uchun 19-asr o'rtalarida bu hududni bosib olish Rossiya imperiyasining birinchi navbatdagi vazifasiga aylandi. Bundan tashqari xalqaro doirada ingliz tovarlarining O'rta Osiyoga kirib kelishi, Angliyaning bu hududga nisbatan qiziqishi ortib borishi Rossiya imperiyasi hukumatining bosqinchilik harakatlarini yanada tezlashtirdi. O'z navbatida Rossiya imperiyasining xatti-harakatlarini ko'ra olgan Angliya hukumatı O'rta Osiyo davlatlariga harbiy sohada yordam berish va ularga Rossiya imperiyasiga qarshi harbiy ittifoq tuzish taklifi bilan Buxoroga kelgan Angliyaning vakillarini ogohlantirishiga javoban Buxoro amiri 1842-yil Angliya vakillarini qatl qildirgan. O'z navbatida Rossiya imperiyasining O'rta Osiyoni bosib olishi uchun eng avvalo unga olib boradigan yo'llar, ayniqsa Rossiya imperiyasini O'rta Osiyo bilan bog'lovchi savdo yo'llarini to'liq o'z qo'llariga olishga harakat boshlandi. Buning natijasida asosiy yo'l hisoblangan Toshkentga boradigan Orenburg yo'lida harbiy istihkomlar qurildi. Sirdaryoning Orolga quyilish joyida 1847-yili Raym qal'asi bunyod etildi. Chegara hududlarida yashaydigan Rossiya imperiyasi fuqarolari bo'lgan aholiga talonchilik va bosqinchilik qilib turuvchi guruhlarning hujumlarini bartaraf etish Rossiya hukumatini O'rta Osiyoga harbiy yurishlarini boshlash uchun bir bahona bo'ldi. Aslida to'qimachilik sanoati uchun xomashyo bo'lgan paxtaning yetishmasligi Rossiya imperiyasining O'rta Osiyoni bosib olish harakatlarining asosiy sababi edi. Bu davrda AQShda shimol va janub o'rtasida boshlangan 1861 va 1865-yillardagi fuqarolar urushi tufayli Rossiyaning to'qimachilik sanoati uchun paxta xomashyosiga tanqidchilik vujudga kelgan edi. 19-asrning birinchi yarmida O'rta Osiyo xonliklari o'rtasidagi uzoq vaqt davom etgan o'zaro urushlar ularni iqtisodiy va harbiy jihatdan zaiflashtirib qo'ygan edi. Bunday vaziyat oxir-oqibat xonliklarning bosib olinishini osonlashtirgan. Shunday qilib, 19-asr oxirlariga kelib, xonliklar o'rtasidagi o'zaro urushlar, ichki nizo va ziddiyatlar davlat boshliqlarining uzoqni ko'zlab ichki va tashqi siyosat olib bormaganliklaridan nochor ahvolga tushib qolgan edi. Shunday vaziyatda Rossiya imperiyasi hukumatı o'zining siyosiy, iqtisodiy va geopolitik manfaatlarini ko'zlab O'rta Osiyoga harbiy bosqinchilik harakatlarini boshlaydi. O'rta Osiyoning Rossiya imperiyasi tomonidan bosib olinishi 4 bosqichda amalga oshirilgan. 1. bosqich 1847 va 1865-yillarda Rossiya imperiyasi tomonidan Qo'qon xonligining shimoliy g'arbiy viloyatlari va Toshkent shahri bosib olingan. Bosib olingan hududlarda Orenburg general gubernatorligi tarkibiga kiruvchi Turkiston viloyati tashkil etilgan. 2. bosqich 1865 va 1868-yillarni qamrab olgan bo'lib, bunda Qo'qon xonligi va Buxoro amirligiga qarshi
bosqinchilik harakatlari amalga oshirilgan. 3-chi bosqich 1873 va 1879 yillar davomida Xiva va Qo'qon xonligi yerlarini bosib olingan. 4-chi bosqich 1880 va 1885 yillarda turkmanlarning bo'ysundirilishi edi. Shunday qilib, 1864 va 1885 yillarda 20 yildan ortiq vaqt davomida Rossiya imperiyasining uzoq davom etgan harbiy tayyorgarligi natijasida bosqinchilik urushlari olib borildi. O'rta Osiyo xonliklari hududining katta qismi bosib olinib, mustamlakaga aylantirildi. 1855 va 1881 yillarda hukmronlik qilgan Rossiya imperatori Aleksandr II ning 1859 yili Qo'qon xonligini bosib olishning davom ettirilishi to'g'risidagi ko'rsatmasidan so'ng harbiy harakatlar kuchaygan. Buning uchun eng avvalo xonlikning Toshkent shahri bosib olinishi zarur edi. Toshkentni bosib olishda Oqmatchit qal'asi harbiy harakatlarning tayanchiga aylandi. Rossiya qo'shinlarining Oqmatchit qal'asini bosib olishi borasidagi dastlabki harakatlari 1852 yil muvaffaqiyatsizlikka uchragach, aniq sanalarda 1853 yili uni egallash uchun ikkinchi marta hujum boshlanadi. Rossiyaning 3000 dan ortiq kishidan iborat harbiy qo'shiniga bor yo'g'i 400 kishidan iborat qal'a himoyachilari e'tibor qiling, 20 kun davomida qarshilik ko'rsata olgan. Dushman tomonga nisbatan soni juda oz bo'lgan qurshovda qolgan qal'a himoyachilari oxirgi imkoniyatlari qolguncha jang qilishgan. Kuchlar notengligi oqibatida Rossiya hukumatı qo'shinlari tomonidan qal'a egallangan. Keyinchalik bu qal'a harbiy harakat uchun tayanch punktiga aylantirilib, unga Perovskiy forti deb nom berilgan. Veryovkin va Chernyayevning 1864 yili 3000 dan ko'proq qo'shini ikki yo'nalishda Perovskiy tomonidan, ya'ni Orenburg tomonidan, boshqasi esa Verni, ya'ni Almaty shahri tomonidan Toshkentni bosib olish uchun yo'lga chiqdi. 4 iyunda Chernyayev boshchiligidagi qo'shin Talas daryosining chap sohilidagi Avliyotani, ya'ni hozirgi Taroz shahrini bosib oldi. Bu paytda Turkiston va Chimkent shaharlari mudofasiga rahbarlik qilish uchun Qo'qon xoni tomonidan amirlashkar Ali Quli, ya'ni Alimqul yuborilgan edi. Biroq Veryovkin agar Turkiston himoyachilari taslim bo'lmasa, shaharni yoppasiga o'qqa tutib, barchani qirib tashlashni, Amir Temur tomonidan Ahmad Yassaviy sharafiga qurdirilgan maqbarani ham yakson qilishni aytib shart qo'ydi. Shu narsaning o'zidan ko'rinib turibdiki, Rossiya hukumatining ayg'oqchilari o'ziga yuklatilgan vazifani juda a'lo darajada bajara olgan. Ya'ni O'rta Osiyoning nimani qadrlashi, nimalar ular uchun azizligini juda yaxshi bilishgan. Aynan Amir Temur tomonidan Ahmad Yassaviyga qurdirilgan maqbarani buzib vayron qilish haqidagi shart fikrimizning yaqqol isbotidir. Shunday qilib, bu shartlarni eshitgan Ali Quli o'z qo'shinini Turkistondan olib chiqib, Chimkent mudofasi uchun chekingan. 3 kunlik jangdan so'ng 12 iyul kuni Veryovkin atriyadi Qo'qon xonligiga qarashli Turkiston shahrini bosib oladi. Va 20 kilometrlik qal'a devori bilan o'ralgan Toshkentni bosib olishga tayyorgarlik ko'ra boshlandi. Toshkentni bosib olinishi haqidagi to'liqroq ma'lumotlarni keyingi videoroligimizda yoritishni ma'lumot o'rnida eslatib, bugungi roligimizga xotima yasaymiz. Xvarizmda qoling va tarixni eng kerakli ma'lumotlarini biz bilan birga bilib oling.